mamlakatimizda sog'lom va barkamol avlodni vatanparvar, milliy an'ana va qadriyatlarimizga sadoqatli qilib voyaga yetkazish borasida kompleks chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu borada qator muhim hujjatlar qabul qilinib, ijrosi ta'minlanmoqda. Vazirlar Mahkamasining voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatishni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Ichki ishlar vazirligi tomonidan mazkur hujjat negizida voyaga yetmaganlar bilan ishlashning yangi tartibi joriy etildi. Maxsus ishchi guruh tashkil qilinib, tizim vakillari tomonidan yoshlar bilan ko'proq muloqot olib borish, ularning qalbiga quloq solish, nosog'lom turmush tarzini kechirayotgan oilalarni o'rganib borish, muammolarni yechish uchun amaliy ko'mak berilishiga alohida e'tibor qaratilyapti. Kuni kecha Ichki ishlar vazirligi tashabbusi bilan Xorazm viloyatida o'quv amaliy seminar o'tkazildi. Ma'lumot o'rnida aytish lozimki, viloyat Ichki ishlar boshqarmasi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazi zamon talablari darajasida qaytadan rekonstruksiya qilinib, foydalanishga topshirildi. Aynan shu narsaga e'tiborni qaratish kerakki, muayyan ko'nglida jarohat bilan qanaqadir oilaviy muammolar girdobidan chiqib kelgan bolalar bu yerga to'planadi va bu yerga kirib kelganda bolalar uchun xavfsiz, tinch va osoyishta xilqat yaratilgan. Binodagi xonalar, u yerdagi ranglar uyg'unligi, u yerdagi shakllar, jihozlar o'rtasidagi muvozanat va o'zaro bog'liqlik bolani osoyishta, tinch bir yangi olamga olib kirib boradi. Olib borilayotgan mashg'ulotlar ham bolani ruhiyatiga, uni ruhiy olamiga juda mos. Bolalar ko'proq so'zdan ko'ra hissiyotlar bilan olamni idrok qiladilar. Bu yerdagi san'atga yo'naltirilgan mashg'ulotlar, biz bilamizki, mana psixolog sifatida shu narsani aytamanki, art terapiya bu san'at terapiyasi, bu alohida soha. Unda rasm chizish orqali, qum bilan ishlash orqali, demakki, plastilin, applikatsiya va boshqa narsalar bilan ishlash orqali bolalardagi ichki ruhiy zo'riqish kamaytiriladi va ulardagi bir ichki muvozanatga, garmoniyaga erishiladi va bo'lib o'tgan jarohatlar va muammolar unut bo'ladi. Urgan shahridagi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga asosan ota-ona yoki ularning o'rnini bosuvchi biron bir shaxslarning nazoratsiz va qarovsiz qolgan voyaga yetmaganlar olib kelinadi. Markazga olib kelingan voyaga yetmaganlarni muhtaram prezidentimizning 5 ta tashabbus doirasida qamrab olish maqsadida markazimizda kutubxona, musiqa va san'at, kompyuter texnologiyalari va tikuvchilik xonalari hamda sport zal tashkil qilingan bo'lib, bu xonalarda xalq ta'limi boshqarmasi va boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda o'quv mashg'ulotlari doimiy ravishda olib boriladi. Ayniqsa yangi qabul qilingan qaror asosida markazimizda tarbiyalanayotgan voyaga yetmaganlar Xorazm viloyatidagi 4 ta ixtisoslashtirilgan o'quv muassasalarida 5%lik kvota asosida joy ajratilib, markazdan bolalarni ushbu muassasalarga qabul qilib olinishi natijasida har bir ota-ona yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslarning qarovsiz va nazoratsiz qolgan voyaga yetmaganlar o'zlarini davlat himoyasi va nazoratida ekanliklarini his qilmoqdalar. Shu narsani yana e'tirof etish mumkinki, bu yerdagi mana pedagog, psixolog xodimlar, ijtimoiy xodimlarni har bittasi bolalarga individual yondashishga va bolaga maksimal darajada oilaga xos bo'lgan maishiy muhitni, balki mana shu xonalarda o'zini kelajak rejalarini va maqsadlarini aniqlab olish imkoniyatiga ham ega. Bolalarni profilaktika qilish uchun jazo, taqiq yoki ularni erkinligini cheklashdan ko'ra bu yerga kirib kelganda u o'zini cheklangan, jazolangan his qilmaydi. Bolani psixologik ichki olamiga murojaat qilish va aynan mana shu yangi tashkil qilingan markaz butun dunyoda hozir ilg'or hisoblanayotgan va aynan butun dunyo tomonidan e'tirof etilgan va qabul qilingan tajribalar asosida qurilgan va tashkil qilingan. Bu yerdagi xodimlar har bir bolani o'zini ichki qobiliyatlarini, ichki intilishlarini va individual xususiyatlarini inobatga olgan holda ularga yondashib, ularni huquqbuzarlikdan, ularni xato qilishdan va hayotiy yo'lda adashishdan saqlab qolmoqdalar. Seminar davomida qarovsiz qolgan voyaga yetmaganlar bilan ishlash tartibi tushuntirib o'tildi. Endilikda qarovsiz va nazoratsiz qolgan voyaga yetmaganlar ta'lim muassasalarida inspektor psixologlar tomonidan, mahallalarda profilaktika inspektorlari tomonidan, oilalarda esa mahalla fuqarolar yig'inlari raislari tomonidan aniqlanmoqda. Voyaga yetmagan shaxslarning qarovsiz qolganligi davlat organlari, nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolar tomonidan aniqlangan hollarda ular bu haqda profilaktika inspektorlariga xabar berishlari lozim.
lozim. Yangi ish uslubiga asosan qarovsiz va nazoratsiz bola aniqlanganligi haqida hududiy jamoat xavfsizligi xizmati boshlig'iga navbatchilik qismi orqali xabar beriladi. Profilaktik inspektori bolaning shaxsini aniqlash, uning o'qishi va xulq-atvorini, oilasidagi muhit qarovsiz qolishiga sabab bo'lgan omillarni birlamchi o'rganish bo'yicha tadbirlarni amalga oshiradi. Agarda bola qarovsiz qolmaganligi to'g'risida xulosaga kelinsa, dalolatnoma tuzish orqali bolani ota-onasiga yoki uning o'rnini bosuvchi shaxslarga topshirish choralari ko'riladi. Profilaktik inspektori birlamchi o'rganish natijalariga ko'ra bola qarovsiz qolganligi to'g'risida xulosaga kelgan taqdirda ushbu xulosani hududiy ichki ishlar organlari jamoat xavfsizligi xizmati boshlig'iga taqdim etadi. Xizmat rahbari xulosani ko'rib chiqib, bolani markazga qabul qilish haqida yo'llanmani tayyorlab, uni markazga joylashtirish bo'yicha xabar beradi. Markaz xodimlari qarovsiz bola saqlanayotgan manzilga yetib borib, uni qabul qilib olishadi va belgilangan tartibda markazga olib keladilar. 48 soatdan ortiq, biroq 30 kundan ko'p bo'lmagan vaqt davomida markazda saqlash haqida sudga iltimosnoma kiritiladi. Ushbu iltimosnoma 24 soat ichida markazda sayyor yoki onlayn shaklda o'tkaziladigan yopiq sud majlisida ko'rib chiqiladi. Ota-onasi yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslarga topshirilgan bolaning o'qishi, xulq-atvori va oilasidagi muhit bir yil davomida voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektor psixologlar tomonidan mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash organlari bilan hamkorlikda monitoring qilib boriladi. Yana bir muhim jihat, ushbu maskanda yo'l harakat qoidalarini o'rgatishga mo'ljallangan maxsus sinf tashkil qilindi. Hozirgi kunda bolalar bilan bog'liq kuzatilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olish maqsadida Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan mas'ul xodim biriktirilgan bo'lib, ushbu xodim tomonidan bolalarga yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari, yo'llarda harakatlanish madaniyati, huquqiy madaniyati, shu bilan birgalikda yo'l harakati qoidalariga hurmat hissini shakllantirish maqsadida tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bu markazlarimizda bolalarga hamma sharoit bor. Tibbiy xonalar tashkillashtirilgan, to'liq dori-darmon hammasi ta'minlangan. Bundan tashqari har birta markaziy poliklinika biriktirilgan bo'lib, 8 xil mutaxassislar biriktirilgan. Kechasi kunduzi 3 soatlik ichida bolani olib kelgandan keyin 8 xil mutaxassis kelib, bolalarga maslahat berishadi. Bundan tashqari, agarda bolalarda shu statsionar lechenieyga ko'rsatma bo'lsa, statsionarga yotkizib, to'liq demak, tahlildan o'tkizib, shu tekshiruvlardan o'tkizib, to'liq muolajalarni ko'rsatiladi davlat tomonidan bepul. Xorazm viloyatidagi markazda juda ham sharoitlar yaxshi. O'sha bizda vazirligimiz ko'magida bo'ladigan sohalar bo'yicha, ya'ni kasbga o'qitish xonalari mavjud. O'sha qizlar, o'g'il bolalarga, ya'ni sartaroshlik, pazandalik kabi yana tikuv bitish ishlari bo'yicha yoki bo'lmasam kasbga oid sohalar ham yo'lga qo'yilgan. 490 sonli qaror ijrosi ta'minlanayotganidan darak beradi bizda. Asosiy maqsad o'sha nazoratsiz qolgan bolalarni o'sha markazlarga jalb qilib, ushbu markazda kasb hunarga o'qish istagini bildirsa, o'qishlarga va o'sha jamiyatda o'z o'rnini topib ketishga biz qanaqadir ko'mak hissa qo'shsak, biz o'sha ko'zlagan maqsadimizga erishgan hisoblanamiz. Tabiiyki, ushbu bolajonlarning davlat va jamoat himoyasiga olingani ham ularning kelajakka bo'lgan qarashini o'zgartiradi. Mana shu markazimizda hamma sharoitlar yaxshi, yaratilgan. Mana mashinamiz bor. Mashinada o'rgatadilar, tikishdan, ham bichishdan o'rgatadilar bizga. Qiyin joyi yo'q, faqat o'rganib olsak bo'ldi. Yakunlab olsak, kelajakda tikuvchi bo'lmoqchiman. Markazimizda sportning barcha turlari bilan shug'ullanish uchun hamma sharoitlar yetarli. Men hozirda mukammal shug'ullanmoqdaman. Kelgusida chempion bo'lmoqchiman. Ishtirokchilar maskanda yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishib chiqishdi. Bolajonlarga sovg'alar ulashildi. Ha ha ha!
Shuningdek, tadbir qatnashchilari Xazarasp tumani bozor mahallasida joylashgan huquq-tartibot maskanida yaratilgan sharoitlar bilan ham tanishib chiqishdi. Xazarasp tumanimizda ham 5-chi sonli huquq-tartibot maskani tashkil qilindi. Shu bo'yicha men ham huquq-tartibot maskaniga xotin-qizlar masalalari bo'yicha berkitildim. Ayollar jinoyatchiligini jilovlash maqsadida barvaqt oldini olish, ya'ni jinoyat bo'lgandan keyin emas, uni barvaqt oldini olish bo'yicha mahallamizda keng jamoatchilik ishlari, targ'ibot va tashviqot ishlarimiz olib borilmoqda. Navbatdagi manzil Xonqa tumanidagi 43-chi sonli umumta'lim maktabi. Birgina Xorazm viloyati xalq ta'limi boshqarmasi bilan hamkorlikda 107 ta umumta'lim maktablarida inspektor psixologlar uchun alohida xizmat xonalari ajratilgan. Bugungi kunda psixologlar zimmasiga har bir o'quvchi kesimida umumiy o'rta ta'lim muassasalarida psixologik muhitni yaxshilash, voyaga yetmaganlar orasida qonun buzilishlariga murosasiz munosabatda bo'lish hissini shakllantirish, muammoli o'quvchilar bilan ularning yashash joylarida ota-onalar ishtirokida manzilli ishlash kabi vazifalar yuklatilgan. Yangi yil o'quv davomida huquqbuzarlik, jinoyatlar qayd etilmadi. Asosan oila, mahalla, maktab konsepsiyasi asosida ish olib boraman. Maktablarga, ta'lim tizimiga psixologlar zarur va shart. Har bir o'quvchi bilan, yakka tartibda, individual tartibda ular bilan ishlash kerak bo'ladi. Nima uchun deganda, o'quvchilarning ayniqsa voyaga yetib kelayotgan o'quvchilarda, masalan, biologik taraflama o'zgarish bo'ladi. Oiladagi kelishmovchiliklar bo'ladi esa psixolog o'zini fikri, o'zini bilimi darajasida ularga to'g'ri yo'l ko'rsata oladi. Boshqarmasi va O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi Xorazm viloyati boshqarmasi bilan hamkorlikda barcha 529 ta maktablarda huquqbuzarliklar profilaktikasi burchaklari tashkil qilindi. Harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olishga ham alohida e'tibor qaratilgan bo'lib, viloyatimizning 23 ta maktabida namunali yo'l harakati sinf xonalari tashkil qilindi. Ushbu sinf xonalari bolalarga yo'llarda harakatlanish madaniyati, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari, shu bilan birgalikda huquqiy madaniyatini oshirishga xizmat qiladi. Ushbu sinf xonamizda yo'l harakati qoidalari bo'yicha barcha ko'rgazmali qurollarimiz mavjud bo'lib, har bir bolada yo'l harakati qoidalari bo'yicha hurmat hissini shakllantirgan holda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan doimiy ravishda tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Urgan shahrida ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida o'tkazilgan tungi xizmat oldi yo'riqnomada ham ishtirok etishdi. Tungi xizmat paytida fuqarolar bilan xushmuomala bo'lgan holda tungi xizmatni namunali jamoat tartibini saqlash, jamoat xavfsizligini ta'minlash hamda jinoyatchilikni barvaqt oldini olish bo'yicha namunali xizmat qilishga kirishilsin. Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan tajriba sifatida jamoatchilik nazorat maskanlarini negizida elektron kuzatuv maskanlari tashkil qilinmoqda. Xorazm viloyatida tashkil qilingan elektron nazorat kuzatuv maskaniga seminar ishtirokchilari olib borib tanishtirildi. Endi bu elektron kuzatuv maskanining afzalliklariga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda 10 dan ortiq kameralar o'rnatilgan bo'lib, butun atrof hududni kameralar orqali kuzatib turish imkoniyatini beradi. Agar biron bir korxol bo'ladigan bo'lsa yoki qaysidir fuqaramizga bir yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, darhol bu yerda kuzatuv maskani orqali shu joyga Milliy gvardiyaning
xizmatlarini yoki ichki ishlarning organlarining jamoat xavfsizligini ta'minlashga jalb qilingan xodimlari darhol shu talab qilingan joyga yetib borish imkoniyati bu yerda o'rnatilgan. O'quv amaliy seminarda voyaga yetmaganlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan hamkorlikdagi ishlarni kuchaytirish, yoshlar bilan ishlash, ular tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish, yuzaga kelayotgan muammolarni erta aniqlab, yechimini topish, tajriba almashish imkonini beruvchi mexanizmlarni yaratish va ulardan samarali foydalanish borasida tavsiyalar ishlab chiqildi. Shuningdek, tadbirda Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi, voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga tantanali ravishda Damas rusumli xizmat avtomashinalarining kalitlari topshirildi. O'tkazilgan seminar bugun respublikamizning barcha viloyatlaridan aynan mana shu voyaga yetmaganlar bilan ishlaydigan markaz rahbarlari hamda profilaktika rahbarlari bevosita bola bilan ishlaydigan mutasaddi xodimlarimiz tashrif buyurishgan. Respublika bo'yicha har bir viloyatda qilinayotgan ijobiy ish uslublari ham alohida e'tirof etilib muhokama qilindi. Bundan tashqari Xorazm viloyatida yangidan tashkil etilgan markaz faoliyati bilan tanishdik. Markazda o'sha bolalar uchun juda ham sharoitlar yaratilgan, ayniqsa bolani ma'naviyatini oshirishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Bunday o'quv seminarlari tashkil etilishi, bunday tajribalar almashinuvi kelgusida boshqa viloyatlarda ham ushbu talab darajasida o'sha belgilangan Vazirlar Mahkamasining qarori asosida yangi ish uslubini yaratilishida muhim ahamiyat kasb etadi. Voyaga yetmaganlar va yoshlar o'rtasida huquqbuzarliklar profilaktikasini tashkil etish guruhi inspektorlari UNICEF xalqaro tashkiloti tomonidan planshetlar bilan taqdirlandilar.